بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد, رياض الصالحين كتاب مزدان نابت تجباب. Yani 16. babda bitip 17. babka başladık. Babun fi vücubil inqiyadi li hukmillah. Allah'ın hükmüge boysunuşlikning vacibliği doğrusuda. Ve ma yaquluhu man du'iya ila zalika. Ve şu narsaga davet qilingan kishini aytadigan narsasi. Ve umira bi ma'rufi ve nuhiya an munkarin. Ma'rufga buyurilgan va munkardan nahy qilinganligi to'g'risidagi bob. Imom Navaviy o'zining Riyodus Solihin kitobida 17-bobni salohasini mana shunday zikr qildi. Demak, salohani 3 qismdan iborat ekan. Birinchi qismi vujubul inqiyadi li hukmillah, Allohning hukmiga bo'ysunishlikni nimaligi vojibligi. Alloh taoloning hukmiga albatta bo'ysunishligimiz vojib. Ikkinchisi mana shunga chaqirilgan, hey Allohning hukmiga bo'ysun deb chaqirgan odamlarni aytadigan narsasi. Va umira bi ma'rufi va nuhiya ani munkarin. Va ma'rufga buyurilgan va munkarga nahy qilinganliklari to'g'risida. Demak, mana 3 bo'limdan inshaalloh hammasini jamlagan bir bob. Bu bobni o'qishlik bilan biz Allohning hukmini qabul qilishlikni o'rganamiz. Allohning hukmiga bo'ysunishlik, o'zimizni nafslarimizga ergashib ketmasdan va shu narsaga chaqirilsak, nima? Sami'na va ta'na degan gapni aytib, shuni qilishligimiz. Sami'na va ta'na deb. Va ma'rufga buyurib va munkardan qaytarishligimiz to'g'risida. Qol Alloh taolo Niso surasi 65. oyatda aytdiki: "Astaz billah fala va robbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta va yusallimu taslima." Yo'q. Va robbinga qasamki, iymon keltira olmaydi toki o'zlarining o'rtasida tarqagan narsada seni hokim qilmagunlaricha. Keyin sen hukm qilgan narsada o'zlarining nafsida haraj topmaydigan bo'lsalar va taslim bo'lishlikda taslim bo'lgunlarigacha ular mukammal iymon sohibi bo'la olmaydi dedi. Musannif bu oyatni bundan oldingi bobga ham olib kelgan edi. Chunki bundan oldingi bobga ham bog'liqligi bor edi, hozirgi bobga ham bog'liqligi bor. Alloh taolo aytadiki, ey Muhammad alayhisalom, sizni insonlar o'rtalaridagi butun masalalarda hokim qilmagunlarigacha insonlarning iymoni mukammal bo'lmaydi. Insonlar qachon iymonda mukammal bo'ladi? Agar bir masalada ixtilof qilishsa, darhol sizni chaqirib yoki sizni sunnatingizga qarab, sizni hadislaringizga qarab shunga sizni hokim qilganlarida iymonlari mukammal bo'ladi. Va keyin siz hukm qilgan narsada nima qilmaslisa, xaraj, bir torlik, bir yoqtirmaslik, xohlamaslik qalblarida topilmasa, shundagina iymonlari mukammal bo'ladi dedi. Demak, agar Alloh bizni yoki Allohning rasuli bir amalga buyurgan bo'lsa, agar shu amalni qilishlikda qalbimizda xaraj sezayotgan bo'lsak, xohlamasdan torlik bilan qilayotgan bo'lsak, bu munofiqlik alomatidan bir alomat. Masalan, namozda. Namozga musulmonlar, mu'minlar kelganda nashid kel bo'lib kelishga, ya'ni qiziqqan holatda namozni hozir men o'qiyman, Robbimga yo'liqaman. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam as-solat merojil mu'minin. Solat mu'minning merojidir degan deb turib kelishlik kerak. Lekin agar yoqtirmagan holatda munofiqlarga o'xshab, va iza qomu ila solati qomu kusala. Agar munofiqlar namozga qoyim bo'lsa, kusala degani dangasalik bilan xohlamasdan turadigani. Demak, mana qarang, Allohning hukmiga va Allohning rasulining hukmiga qalbimizda xaraj sezayotgan bo'lsak, munofiqlik alomati bor. Oldingi darsimizda ham aytib berdim, Umar radhiyallohu anhu kallasini olib tashlagan munofiq. Allohning rasulining hukmidan nima qildi? Qalbida xaraj sezdi. Qalbida xaraj sezganda Umar chiday olmadi, kallasini olib tashladi, o'ldirib qo'ydi. Va yusallimu taslima, va taslim bo'lishlikda taslim bo'lmagunlarigacha.
Shariatga mukammal taslim bo'lmaguncha iymon mukammal bo'lmaydi. Alloh taolo boshqa oyat karimada aytdiki: "Ya ayyuhallazina amanu udkhulu fis-silmi kafatan va la tattabi'u khutuwati-shayton." Ey iymon keltirganlar, islomga mukammal kelinglar dedi. Qarang, kafatan degani mukammal. Butun qonun qoidalariga itoat qilgan holatda kelinglar va la tattabi'u khutuwati-shayton va shaytonning izlaridan. Khutuwat degani o'sha xatvalari, har qadamlaridan ergashib ketmanglar dedi Alloh taolo. Va qala taala va yana Alloh taolo Nur surasi 51-oyatda aytadiki: "Innama kana qawlal mu'minina idza du'u ila Allohi va rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na va ata'na va ulaika humul muflihun." Mu'minlar ularni Alloh va rasuliga o'rtalarida hukm qilishligi uchun Alloh va rasuliga chaqirilganlarida eshitdik va itoat qildik deb aytish. Innama kana qawlal mu'minin. Albatta mu'minlarning so'zi bo'ldiki, idza du'u ilalloh. Agar Allohga chaqirilsa mu'minlarni, mu'minlar Allohga kelinglar. Va rasulihi va Allohning rasuliga kelinglar. Liyahkuma baynahum. O'rtalarida hukm qilish uchun. O'rtalarida kelishilmay qolgan mavzuda kelinglar Alloh va Allohning rasuli uchun. Kelaylik. Allohni va Allohning rasulini yo'lidan ketaylik deb turib chaqirilsa, an yaqulu mu'min bo'lgan kishilar shunday deydi ekan. Sami'na va ata'na. Qarang. Eshitdik va itoat qildik. Nimaga men bunday qilishim kerak ekan? O'zi bular xato-ku. Bular o'zi shunaqa-ku deb turib husumatga kirib ketmaslik kerak ekan. Alloh va rasuli chaqirilganda nima? Sami'na va ata'na. Eshitdik va itoat qildik. Deb aytdilar va ulaika humul muflihun va ana o'shalar ulardir yutuqqa erishuvchilar. Ulardir najotni topuvchilar. Ulardir haqiqiy mu'minlardir deyapti, qarang. Alloh taolo ta'kid bilan aytibdi, oxiridagi va ulaika. Nima degani? O'shalar. Hum ular. Ikki marta jam kelyapti. Ikki marta zamir kelyapti, qarang. Ulaikaga bularga dalolat qilyapti, huma ham ularga dalolat qilyapti. Ulaika humul muflihun degani ana o'shalar ular yutuqqa erishuvchilardir deyapti, qarang. Alloh taolo ikki marta zikr qilyapti ta'kid bilan. Kimlar ekan ular? Ey, mana bu oyatda manday kelgan desa, sami'na va ata'na. Eshitdik va itoat qildik deyishlik. Agarchi shu oyatni qila olmasa ham, "Men qila olmayman-da" demay deyishligi joiz emas. Sami'na va ata'na desin va qo'lidan kelgancha harakat qilsin qilishlik. Qila olmagan taqdirda ham, to'g'rimi? Qila olmagan taqdirda ham. Sahobalar kelib aytdi, "Ya Rasululloh, biz bu oyatga amal qila olmaymiz." deganda aytdiki, "Sizlar Yahud va Nasroniylarning gapini aytasizlarmi? Sami'na va ata'na deysizlarmi?" Yo'q. Sami'na va ata'na deyinglar, kuchlaringiz yetgancha qilinglar dedi. Shuning uchun bir amalga buyurildikmi? Shu amalni dalili Qur'onda bor. Shu amalning dalili hadisda bo'lsa, sami'na va ata'na deylik. Eshitdik va itoat qildik. Desak Alloh taolo bizga yutuqqa erishuvchilarning safidan qilyapti. Va fihi minal ahadis va bu bobda yana hadislardan bor. Hadis Abu Hurayrata al-mazkuru fi avvalil babi qablahu. Bundan oldingi bobda bobning avvalida zikr qilingan Abu Hurayraning hadisi va g'ayruhu minal ahadisi fihi va undan boshqa boblarda ham deyapti. Ya'ni bundan oldingi va undan boshqa yerlarda ham rivoyat qilingan, zikr qilingan hadis, ya'ni bir necha yerda keldi-yu, lekin bunda to'liq kelmadi. Qisqa-qisqa bo'lib keldi. Ya'ni musalahul hadis ilmida ham o'qidik. Masalan, bir hadisni bir parchasini dalil qilib olishlik joiz emas. Bir parchasini dalil qilib olib boshqa bir yerni dalil qilmasa joiz emas. Mukammal olib kelasiz, lekin sizga mavzuingizga o'sha yeri to'g'ri kelsa, vaqtinchalik shuni olib turasiz. Lekin aytasizki, haqiqiy manba nariyoqda. Bu hadis mukammalligi Buxoriy Muslimda bor. Men Buxoriy Muslimdan biroz kerakli yerini kesib oldim. Deganda ishoratlarni qilishlik kerak. Oldingi yerda ham shunday ishoratlar bo'ldi, chunki bu hadis qisqa shaklda keldi, lekin mana bu yerda Abu Hurayra hadisi keng bir shaklda Imom Muslim rivoyat qildilar Iymon kitobida. Demak, iymonga aloqali hadis. Va Nabiy Hurayra radhiyallohu anhu qol: "Lamma nazalat ala Rasulillah sallallohu alayhi vasallam lillahi ma fis samawati va ma fil ardi va in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihillah." Abu Hurayra rivoyat qilindi, vaqtiki payg'ambarimiz Allohning rasuli sallallohu alayhi vasallamga mana shu oyat nozil bo'lganida, bu oyat qaysi? Bu oyat Baqara surasi 283-oyat. Lillahi ma fis samawa. Osmonlardagi narsa
Ve ma fil ard ve yerdeki narsa fakat Allah içindir. Lillahi yarmacurunun takaddümü hasırını ifade kılıyordu ki Osmanlılardaki ve yerdeki bütün narsalar fakat yine Allah içindir. Ve in tubdu ma fi anfusikum. Eğer nafslarınızdaki narsanı aşkara kısalarınız, kalplarınızda kandaydır bir niyetleriniz var, kalplarınızda kandaydır bir fikirler geliyordu. Şularda aşkara kısalarınız ham. Av tuhfuhu. Yok yo'ni maxfiy qilib yashirib qo'ysalaringiz ham yuhasibukum bihillah Alloh taolo shuni sababidan sizlarni muhosaba qiladi dedi. Shuni sababidan Alloh taolo sizni qiyomatda savol so'raydi. Ey qulim, nimaga qalbingda shunaqa niyatlaring bor edi? Uni siz amalda qilmadingiz. Hal amalda qilishlikka harakat qilmadingiz ham. Faqat qalbingizda shunaqa yomon niyatlar kelib qoldi. Mana shuni deyapti yuhasibukum bihillah Alloh taolo shuni sizga qiyomat kuni hisobini so'raydi dedi. Albatta mana bu oyat sahobalarni qo'rqitgani kabi bizni ham qo'rqitishimiz kerak. Qo'rqitadi, qo'rqitishlik kerak ekan. Bizni iymonimiz ham sahobalarning iymonidek bo'lsa qo'rqishimiz kerak ekan. Chunki qalbimizga ba'zan nima kelib qoladi? Juda buzuq narsalar kelib qoladi. Mana shuni qiyomatda Alloh taolo so'rasa, "Ey qulim, seni qalbingga shunday bir yomon niyat kelgan edi. Nimaga shuni shuniyatdi? Nimaga yo'q qilmading?" deb so'rasa, qanday javobini beramiz? İştadda zalika ala ashabi rasulillah. Mana shu oyat Rasulullohning sahobalariga qattiq keldi. İştadda degani qattiq keldi, og'ir keldi. Sahobalar qattiq nima qilib qoldi, o'ylanib qolishdi. Va atav Rasulullah sallallohu alayhi vasallam va Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga keldilar. Summa rakabu ala rukabi, keyin tizzalarini ustilariga o'tirdilar. Ya'ni tizzasini ustiga o'tirdilar. Ya'ni darsda o'tirishlik uchun nima bordi-ku, tizza ustiga yoki namozda tahiyotida o'tirganimizda, u haligi Jibrilning hadisini eslasak, Jibril kelib o'tirgandek, sahobalar kelib Rasulullohning oldiga tizzalab o'tirdilar. Faqolu aytdilarki, ay Rasululloh, ay bu yerda ham o'sha nido harfi, bilasizlar nido harfi bir necha bo'ladi, ya bo'ladi, ay bo'ladi. Ay Rasululloh, ey Allohning rasuli, kullifna minal a'mali ma nutiqu. Amallardan toqatimiz yetadigan narsaga buyurildik. Ya'ni kullifna degani mukallaf qilindik. Amallardan biz Alloh taolo bizga buyurgani, bularga biz amallar toqatimiz yetadi. As-salata namoz mana toqatimiz yetadi. Va siyam roza, val jihad jihad, va sadaqata va sadaqa albatta bularga qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz. Waqad unzilat alayka hadhihi al-aya. Haqiqatan sizga mana shu oyat nozil bo'ldi. Vala nutiquha, lekin bizni bunga kuchimiz yetmaydi dedi. Qarang. Sahobalar aytdiki, Rasululloh, siz agar namozga buyursangiz, Alloh taolo namozga buyurgan bo'lsa namozni qilamiz, qodirmiz shunga. Ro'zaga buyurgan bo'lsangiz, ro'zaga qilamiz, qodirmiz. Jihoddek bir qiyin amalni qilamiz, sadaqa qilamiz, zakot beramiz, ehson qilamiz, mu'minlarga yordam beramiz, butun amallarni qilamiz, lekin mana shu oyatga amal qila olmaymiz dedi. Bu oyat qaysi edi? Agar qalblaringizdagi narsani oshkor qilsalaringiz ham yoki uni maxfiy qilsalaringiz ham Alloh taolo sizlardan hisob kitobini so'raydi. Ertaga shuni so'raydi. Qanday javob berasizlar degan oyatni sahobalar aytdiki, Rasululloh biz bunga amal qila olmaymiz dedi. Qarang. Sahobalarni kelib inkoriy ma'noda kerak emas bizga. Biz bunga amal qilmaymiz demayapti. Sahobalar yig'lab so'radi. Ya Rasululloh, biz bunga amal qila olmay qolamiz. Bizning qalbimizda har xil narsalar keladi. Hatto sahobalar aytadiki, shu qalbimda kelgan narsalarni agar oshkora qilsam, yonib ketaman deb o'ylayman dedi. Jahannamiy bo'lib ketaman deb o'ylayman. Chunki qalbga har xil fikrlar kelaveradi. Buzuq fikrlar ham kelaveradi. Yaxshi fikrlar ham kelaveradi. Qola Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunda Allohning rasuli sallallohu alayhi vasallam aytdiki, "Aturiduna an taqulu kama qala ahlul kitabayni min qablikum?" Sizlardan oldingi ikki kitob ahli aytgan gapni aytishlikni xohlayapsizlarmi? Sizlardan oldingi ikkita ahli kitoblar bor. Bular kimlar? Yahud va Nasroniylar. Yahud va Nasroniylar aytgan gapni sizlar ham aytishlikni xohlayapsizlarmi? Shuni xohlayapsizlarmi? Sami'na va asoina, ular aytganidiki eshitdik va isyon qildik. Yahudiylar shunday deganida eshitdik va isyon qildik deganda, nasroniylar shunday deganida eshitdik va isyon qildik deganida, sizlar ham shunday deb aytasizlarmi? Bal qulu sami'na va ata'na, balki sizlar eshitdik va itoat qildik,
Gufraneke, gufraneke. Allah'ım senden keçirişliğini talep kılaman. Rabbena ve ileykel mesir. Ve Rabbimiz kaçlık, kaytı barışlık senge genedir. Fakat senge gene kaçış vardır. Dip, belki şuna itinler dedi. Hakikaten karasak, Yahuda Nasraniler'e karasak. Musa Aleyhisselam'a şünçelik köp aziyet verişti, doğru mu? Musa Aleyhisselam'a etki, ey ben İsrail. Men sizlarga Allohning rasuli bo'lib yuborsam, nima uchun menga ko'p aziyat berasizlar dedi. Qarang. Iso alayhissalom Bani Isroilga bordi. Bani Isroilni juda oz iymon keltirdi. Balki Bani Isroilni 90% deymizmi, aksarlari iymon keltirmadi va Iso alayhissalomni o'ldirishlikka harakat qildi. Shular sami'na va asoyna dedi. Lekin qarang, sahobalarda shu narsa sodir bo'lmadi. Sahobalar aytdiki, bir marta eshitgan bo'lsa ham, sami'na va ato'na, eshitdik va itoat qildik dedi. Lekin mana bu dek sahobalar, ba'zi sahobalar bu oyatni xato tushunib olib, ya rasululloh, biz amal qila olmaymiz. Amal qilolmaslikdan qo'rqamiz deganda payg'ambarimiz ularni to'g'ri yo'lga boshlab qo'ydi. Sizlar ahli kitoblarga o'xshamaysizlar. Sizlar sami'na va ato'na denglar. Falamma iqtara ahal qavmu, vaqtiki qavm shuni o'qiganida fazallat biha altinatuhum, va ularning tillari bo'yin sundi, ya'ni zallat degani bo'yin sunmoq. Ularning tillari bo'yin sundi. Anzalallohu taala fi isriha, va sahobalar shu gapni aytgandan keyin mana shu oyat hozir bo'ldi. Ya'ni Baqara surasi 283-chi oyat nozil bo'ldi. Sahobalar shu to'g'risida muhokama qilganda 285-chi oyat shuning orqasidan nozil bo'ldi. Ya'ni shu oyat nozil bo'lishligiga mana shu voqea sababchi bo'ldi. Alloh taolo Baqara surasi 285-chi oyat aytdiki: "Amanan rasulu bima unzila ilayhi min robbihi val mu'minun." Rasulga Robbisi tarafidan nozil qilgan narsaga rasul iymon keltirdi. Val mu'minun va mu'minlar iymon keltirdi. Kullun amana billah va har biri, kullun degani shu rasullarning har biri amana billah Allohga iymon keltirdi va malaikatihi malaikalariga iymon keltirdi va kutubihi kitoblariga iymon keltirdi va rusulihi va rasullariga iymon keltirdi. La nufarriqu bayna ahadin min rusulihi, va Allohning rasullaridan biron birini orasini ayirmaymiz. Va qolu, shunda insonlar, mu'minlar aytdiki, sami'na va ato'na, eshitdik va itoat qildik. G'ufronaka robbana va ilaykal masir. Robbimiz bizni kechirgin va sengagina qaytish, faqatgina sengagadir dedi. Falamma fa'alu zalika, vaqtiki sahobalar mana shu amalni qilganida, nasahallohu ta'ala, Alloh taolo oldingi oyatni nasx qildi, fa anzala, va keyin boshqa oyat nozil qildi. Ya'ni bu hadisda kelishiga ko'ra, mana shu hozirgi keyingi oyat, Baqara surasi eng oxirgi oyati xuddiki 223-chi oyatni mansux qildi. Ya'ni qalblaringizdagi yashiringan narsalarni oshkora qilsalaringiz ham yoki maxfiy bo'lsa qolsa ham Alloh taolosi hisob qiladi degan oyatni mana bu pastdagi oyat mansux qildi dedi. Bu qaysi oyat? La yukallifullohu nafsan illa wus'aha. Alloh nafsga faqatgina uning wus'i, ya'ni toqati yetadigan narsani yuklaydi. Laha ma kasabat, va o'sha nafsga kasb qilgan narsasidir, ya'ni foydasiga. Va alayha maktasabat, va o'sha kasb qilgan narsasi ham uning zararigadir. Robbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Robbimiz unutib qo'ysak yoki xato qilib qo'ygan bo'lsak bizni ushlamagin. Qarang, demak xato qilib yoki unutib qilib qo'ygan bo'lsak Robbimizdan nima qilar ekan? Robbimiz bizni ushlamaydi ekan. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam nima dedi? Rufi'a an ummati al-khata'a wa an-nisyana va mastukriha alayhi. Eslarida bormi? Usul kitoblarida keladi. Usuliylar o'zlariga buni qonun qilib oladi. Aslida mustalah o'qilibdi-ku. Usul olimlari o'zlariga qonun qilib olgan. Ya'ni shunday bir hadis borki, rufi'a an ummati, ummatimdan unutishlik, xato qilgan va unga majbur qilingan ishlar ko'tarildi dedi. Demak, agar biz xatoan bir ishni qilib qo'ygan bo'lsak, Robbimiz bizni ushlamagin deb Allohdan so'rayapmiz. Yoki unutib qilib qo'ygan bo'lsak, qarang. Masalan,
unutup kılıçlık kandı? Mesela Hz. Aleyhisselam'ın yolu kışı ketirken de Ali'ye manzilini unutup ötüp gittiler. Doğru mu? Ali'ye bağlık dengizge düştü. Yürüp gitti. Ki unut şagırtı bazı ruhatlara göre Şif Aleyhisselam deyilerdi. O şu şagırtı onu körümlü bakıldı. Şeytan beni unutturdu dedi. O ayakta kiladı ki. Doğru mu? Şeytan unutturdu. Yani şeytan unutturdu, lakin hesap kılma kılınmadı. Çünkü unutuşlukta Allah talaşama yaptı. Öke hata anki geldi. Musa Aleyhisselam. Ala kıt, bitir kıbıtıydı ne bakıldı? Bürürü öldürüp koydu. Lakin öldürüşlük niyet tamamsa da. Ürüşlük niyetiydi, ürü öldürüp koydu, hata kıldı. Lakin Allah talaşı bunu kıyamattan bakmadı. Lakin eğer Musa Aleyhisselam rastan öldürüşlük niyet diyendiydi, belki Allah talaşı onu ceza verirdi Musa Aleyhisselam. Lakin Musa Aleyhisselam hata anki koydu. Şunun için ne bakmadı? Üşemedi. Ey Rabbimiz bizden birisi de hata koysak ya ki unutup koysa bizi üşlemegin deyip ayet nazil bugün de kâle na'am Allah da Allah etti ki ha yani üşemeyim ben birdeki adı ha'nı na'amını Allah da Allah etti yani ben sizlerde duaları kabul kıldım eğer hata kılıp ya ki unutup kıyam bu seleriniz üşemeyim ben ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربمز بزدن aldingilerge yüklegen ağırlıkını biz üstümüzge yüklemekin İsran degani fiqlan ağırlık qiyinchilik mashaqqat bizge shunday bir ağırlıkını tahmil qilmagin yüklemagin kama hamaltahu ala allazina min qablina bizdan oldingilarga shu ağırlıkni nima qilding yüklading. Albatta bizden oldingi ummatlarga juda ham og'irliklar keldi. Juda ham katta nima bo'ldi? Imtihonlar keldi. Hattoki teri bilan go'shtlar ajratib olindi. Hattoki triklayin boshlaridan tekkizikka bo'lib tashlandi. Yonib turgan o'tga otib yorishdi. Mana shunday bir qiyin imtihonlar bilan bizni imtihonlamagin. Qola na'am. Alloh taolo aytdiki, "Ha. Yani qabul qildim. Sizlarni bunday imtihon bilan imtihonlamayman." ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به ربimiz bizni toqatimiz yetmaydigan narsani bizga yuklamagin qarang bu yerda endi voyaga oldingi ummatlarga yuklagan og'irlikni yuklama endi oldingi ummatlarga emas o'zimizga toqatimiz ko'tarilmaydigan ma la toqata lana bizni toqatimiz bo'lmagan narsani yuklamagin qolana an Alloh taolay aytdiki ha va'fu anna bizni ketirgin va'fu degani af qilgin va'fir lana mag'firat qilgin varhamna bizga rahim qilgin anta mavlana sen bizni mavlomizsan fansurna alal qomil kafirin va kofir bo'lgan qavmlarning qarshisiga bizga yordam bergin dedi fansurna bizga yordam ber alal qomil kafirin kofir bo'lgan qavmlarga qola na'am Alloh taolay aytdiki ha qabul qildim dedi Ravahu Abu Davud, Ravahu Muslim, demek bana İmam Muslim rivayet eden sahih hadiste Allah da Allah kullarından bana bu duanı kabul kıyarlığa delil var eken. Demek bana şu ayetlerde, yani hususen Bakara Suresi ahirki iki ayette yatla olaylık. Bazı hadislerde kiladı ki, mumunge şu Bakara Suresi ahirki iki ayetten köre faziletli bir nimet verilmedi dedi. Çünkü cüdahan köp manalarını özüze cemleken ve kechki payt o'qib yotilishligi bilan juda ham ko'p savob bo'ladigan bir oyat. Shuning uchun bu oyatni yodlab, amal qilib, mana shu oyat ichidagi duolarni hammamiz duo qilaylik. Alloh taolo bizdan ham mana shunday xato va unut qo'yganliklarimizni olsin va bizdan oldingi ummatlarga yuklagan og'irlikni yuklamasin va bizni toqatimiz ko'tarilmaydigan narsani yuklamasin. Bizni kechirsin va bizga marhamat qilsin va kofirlarni ziddiga musulmonlarga yordam bersin. Alloh taolo hammamizga rozi bo'lsin. Va oxiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin.